Assalomu alaykum. Men Pirimqulov Chora Ibragimovich, Surxondaryo viloyat Bandixon tumanida fermer xo'jaligi bo'lib ishlayman. Ikkinchi sektorga qarashli bizning fermer xo'jaligimiz, hududimiz. Men Soat Murad Mahmanov prokurordan noroziman. Chunki bu kishining olib borayotgan siyosati, olib borayotgan xalqqa bo'lgan olib borayotgan hurmatsizligi hammasi ortiqcha bo'lyapti. Masalan, men 2023 yil 7 chisla kuni prokurorimiz yig'ilish qildi. Yig'ilishda har bir fermer xo'jaligiga 2 donadan etik, 2 bitta donadan fonarik olib kelasan deb buyruq berdi. Men shu kuni fonarik topishim oson bo'ldi, lekin etik topishimiz saratonni kuni qiyin bo'ldi. Do'konma-do'kon Bandixon tumanining bir nechta do'konlarini tekshirib ko'rdim, yo'q. O'zimiz yashaydigan hududda bir do'kondan so'ratmadim, bir dona bor ekan. Bir dona bir juft etikni oldimda, men yig'ilish joyiga shoshib bordim. Yig'ilish joyimiz Bandixon tumani Shohbarakat fermer xo'jaligining dalashpanda bo'lish kerak edi. Yetib bordim, soat 8:00 boshlanish kerak, 8:00 10 minut o'tganda olib bordim va salom berib yetik fonarikni olib borishim bilan meni ko'rgandan salom ham yo'q, aligam yo'q. Ey cho'chqa, cho'chqadan tarqagan, sen nima uchun kechikib kelyapsan, palonchama kechikib kelyapsanmi deb meni haqoratlab ketdi. Va yetikni men topishim qiyin bo'ldi, mana yetikni topdim. Bo'lmasa etikni bu yoqqa olib kel deb buyruq berdi. Etikni qo'liga olib borib berishim bilan etikni shunday ko'rdida, bu kiyilgan, bu eski etik ekan deb yangi olib kelingan etikni menga shunday tuhmat qilib, etik bilan boshimga urdi va yelka qismlarimga bir necha marta mush bilan urdi. Va itdan tarqagan, chiqqan joyinga tiqib yaraman degan haqoratli so'zlar bilan haqoratlab, shu yerdagi 50-60 kishining oldida meni rosa haqoratladi. Bu haqoratlarga chidashning chegarasi bo'lmayapti ham, chidab turib ham bo'lmaydigan darajada bo'lib qoldi. Mana shu ijtimoiy tarmoqlarda tarqagan mahallamizdagi mahalla raislarini ham bir necha haqoratlari ko'rib chiqildi. Hech qanday bunga chora tadbir ko'rilmadi. Undan keyin 33 maktabda o'qituvchilar ustozlarga nisbatan o'ta kuchli haqoratli so'zlar bo'lib ijtimoiy tarmoqlarda gapirildi. Bunga ham hech qanday chora ko'rilmadi. Demak, prokurorlarga imkoniyat berilgan, shu vakolat berilgan degan bo'lsa kerak, 7-chisla kuni fermerlarga ham mana shu holatni takrorlab kurakda turmaydigan qo'pol so'zlar bilan so'kib, haqoratlab, endi mana shu men o'zimiz bilan birga ishlaydigan hamkasblarning oldida betim shunut bo'lib, ular ko'rgan joyda meni qo'limni bug'uz qilib, mana o'kacha sharmanda bo'lgan, o'kacha prokuror yetik bilan boshiga urgan degan narsalar bilan meni ustimdan kulib, to'g'risini aytsa meni o'zi ishlashga ham shu tumandagi bo'layotgan ishlarga ham e'tiborim susayib qoldi. Bu bo'lib o'tgan voqeani mana shu oila a'zolarim ham eshitgan, ayollarim ham, farzandlarim ham mana shu prokurordan juda qattiq nafratlanib, agar imkoniyati bo'lsa o'zlari chora ko'rib tashlash darajasigacha bo'lib turibdi. Nima deyishni bilmayman. Men o'sha kuni shu etik bilan urgan paytda qaytarib o'zim bilganda qilishim mumkin edi. Ustidagi davlat ishonib bergan formaga xiyonat qilgim kelmadi. Shu formaning hurmatiga men indamay qoldim. Lekin mana shu prokurorga bir chora ko'radigan yuqori rahbariyatlarimizdan iltimos qilib qolaman. Bunday prokurorlar mana shu Bandixonday tumanda faoliyat ko'rsatishga hech qanday loyiq inson deb topmayman. Buni inson deyishga ham ojizlik qiladi odam. Nima deb atashingni ham bilmaysan. Chunki cho'chqa cho'chqadan tarqagan, cho'chqa cho'chqaning oldiga boradi-da, odamning oldiga bormaydi-ku. Ya itdan tarqagan,
Ay it ittin aldığa varadı, adamın aldığa varmaydı. Bu narsanı hamma rahbar etdim, yaxşı düşünse gerek. Bu hakaretler çıkan cayına tıkıp yaraman degen, o çıkan caydan tıkıp yaratgan zat bitti Allah buluşu mümkün. Bandası hiç kaçan bu işte kılanmazdı günü. Hamma biladık, nime gerek var şu resmiyetçilikten, şu hakaretlerden nime gerek var. Mesela şu yerde 70'ye yakın suçu buluş gerekiydi. Vahalan ki 8-9'da suçu var, 8-9'da suçuga bir cüften aldığa yetik koyup koyup da saratanın günü yetik yedim suçu. Bu kandı kellem ile bu narsanı başkaları yaptım, ben düşünmedim. Ha fener ki bunu nasıl diyeyim akşamaz ben. Şu mesele boyunca bana amali yardım kılıçlarınızı sizlerden sorayım. İltimas bir yardım kılıçlar. İlacı bulsa gel. Fermerning murojaatiga quyidagi tarzda javob berildi va buni Rasul Kusherbayev ham e'tibordan qoldirmadi. Ko'rishingiz mumkin mana azizlar.